Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xullas, biznesmen akalar diqqatiga. Yaxshi joydan zo'r uchastka sotiladi. Biznes uchun ajoyib lokatsiya. Nima deya buyurdi? Bulvarda ham yo'q. Bulvarga yaqin joyda, bulvarga juda ham yaqin. Lev Tolstoy ko'chasini menimcha hamma bilsa kerak. Yoki o'sha mashhur restoranlar bor mana bu yerda. La Esmeralda, Hoddokona, xullas, yana qanaqadir oshxonalar bor. Shuni oldida joylashgan. 4 sotuqlik kompaktni hovli sotiladi. Buni yer hisobida olsak ham bo'ladi yoki shuni olib remont qilib, rekonstruksiya qilib yashasak ham bo'ladi. Buzib tashlab boshqatadan qursangiz, men aytmoqchi bo'lgan narsam bu lokatsiya mehmonxonaga ulib qoladi, shunchaki ulib. Toza joyi. Hostel qilishingiz mumkin, uy mehmonxonasi qilishingiz mumkin. Farqi yo'q, gostinitsa qilsangiz ham bo'ladi, mana yonimizdagi qo'shnini ko'rsating bitta. Ideal mehmonxonasini shundoq yonida joylashgan. O'zi ham idealda bu joy. Juda ham ideal. Biznes uchun idealni joy. Xo'p, keling, ko'p gapirmaymiz, uyni ko'rsatamiz. Mana bu tashqi fasad qismi bo'lyapti. Ugloviy joylashgan bugungi uyimiz. Fasadimiz bir tomoni 17 metr, bir tomoni ketgan g'ideta bir 15 metr. Mana shunday joylashadi. Mana bu darvozasi. Bu yerdan ham darvoza ochib olsangiz bo'ladi. Demak, mana shu yerdan kiramiz ichkariga. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Hozir faqat hovlining yuzini tanishtiraman, ichkarisini tomosha qilib o'tirmaymiz. Kirganimizda mana bu yerlarni o'zgartirib olsangiz bo'ladi. Mana navislar qilingan. Kravat bor. Suri. Yashil hududga mana joy qoldirilgan, mevali daraxtlar ekilgan, gazon ekib qo'ysangiz bo'ladi. Va u tomonda 4 ta xonasi bor. O'zini alohida sanuzel, oshxonasi, xullas hamma sharoit bor. Kirib yashasa bo'ladi. Hozirgi kunda odam yashab turibdi. Olib yashasangiz ham bo'ladi yoki buzib tashlab boshqatdan imorat ko'tarsangiz bo'ladi yoki restoran yoki mehmonxona. Xullas kimga nima ma'qul bo'lsa, o'shani ko'tarib olaveradi. 4 sotix. Demak, naqd pul asosida sotiladi. Bu uyimizga 155 ming dollar kelishtirib beriladi. Xonasini ichkarisini ko'rsatmadim. O'rtacha holatda remontlari. Bemalol odam yashasa bo'ladi. G'ishtdan ko'tarilgan yaxshi xonadon. Telefon qilamiz. VKUP, qarzga, nasiyaga, bo'lib to'lashga, ipotekaga yo'q, faqatgina naqd pul asosida sotilar ekan. Tezda telefon qilamiz va baraka qilamiz. Hammaga rahmat. Sog' va salomat bo'ling.